qorong'u zulmatni yoritadi sham. Qalam tebratadi mahzun bir ayol. Bir satrida umid, birisida g'am, bir kuni tong erur, birisi zavol. So'zlar sinovdadir, hurlik ham mahkum, tabassum ortida qo'rquv pinhona. Qaydadir ayolga o'qilar hukm, Sibir o'rmonidan xat bitar ona. Qismat to'fonida evrildi yillar, yangi yo'l berdi yorqin hayotga. Yarmisi qorong'u, yarmi tong yo'llar, ayol kirib keldi adabiyotga. Millat yuragiga o't soldi urush, matonat otiga mindi ayol ham. Qalam tig'dan o'tkir u yorqin turmush, olg'a deb borardi, sindirmadi g'am. Qatag'on qilichi qayralgan zamon, yurtning oydinlari boshida bulut. Sobira, Fotima Oydin, Tojixon, shahdu jasorati bo'lmaydi unut. Shunda ham yo'lidan qaytmadi karvon. Bu yo'lda sabr bor, bu yo'lda toqat. Keldi yorug' kunlar, farovon zamon. Ayollar ovozi bo'ldi saodat. Bu yurtda ayolga e'zoz, ehtirom. Davlat rahnamosi nazari bizda. Ezgulik yo'lida etamiz davom. Navqironmiz garchand, yoshimiz 100da.